Assalomu alaykum azizlar, mana do'konimiz yangili. Roza firmasidan 2 etajli baxt bilan joy namozlar keldi. Naborlar. Kitoblari qavilgan, mana ko'jali qavilgan bo'ladi. O'zbekcha Qur'oni Karim. Undan tashqari mana xushbo'y hidli mushkambarlar qo'shilgan. 2 ta elektron tasbehlar, bittasi elektron bo'ladi. Bittasi 33 talik mana. Tasbehlari ham juda ham chiroyli. Undan tashqari zamzam suv va safron qo'shilgan zamzam suv ham bor va misoqlari bo'ladi. Komplekt narxi 380 mingdan chiqyapti.